Assalomu alaykum kanalimizning obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana shunday zotdor sovliq ishqibozlar. Xudo xohlasa, bugun biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on arzonchilar va optimchilar qishlog'ida, o'zimizni qishlog'imizda, Xudo xohlasa, qo'yiladi. Zo'rlardan, o'ta tozalardan eskagan laykni bosib tursalar, Xudo xohlasa, biz boshladik. Mana birinchi partiyamga 8 dona, 7 donasi to'xli so'liq, bittasi ona bola. Ona bolani ham mana bolasini qaranglar. Mashalloh. Jonivor quloq tashlashlari ham mana. O'zingiz e'tibor beraverasiz mana. Jonivor. Bolasi ham mana oq yuzdan, tozasidan mana quloqni qaranglar. Ana jonivor. Turishini qaranglar. Xudo xohlasa, buni onasi mana oqish, mana oq yuz onasi mana. Qirg'iz baldoqlarda turibdi mana. Mana KG onaniki ham mana. Xudo xohlasa, hammasi zo'r. Bitta bir dona kashtani bor. Zo'ri. Bolani ham mana zo'r bergan. Bolani ham zo'r bergan. Dumbalari ham mana. Bulardan nechtadir ektish qo'zi, ektish qo'zi. Mana. To'rtishi yo'q ichida mana. Jonivorlar. O'ta cho'tkisidan mana. Zo'radan yetdi. Xo'p, buni bo'ylariga kelsak 80 atrofida mana katta qo'zlar. Qo'chqor qo'shsalar ham qochadi, Xudo xohlasa. Hammasini bitta olib, yaxshi qo'chqordan qo'shsalar ham, Xudo xohlasa, bolani zo'r beraveradi jonivor. Qo'ylar hammasi yaxshi. Yeb-ichishlarni ko'ryapsizlar. Bir haftaga garantiyalari bor. Xo'p, bularni narxi bir joyga olsalaring, bir joyga hop 4 500 000dan bo'lsa, ona bolasi ham ichida mana. Bolasini ham qaranglar, mashalloh. Turishini qaranglar jonivorni. Dumbalari ham mana o'ta tikka, o'ta zo'r bolasi ham, o'ta polvon bola ekan. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yo'q bo'lsa biz ikkinchi partiyalarimizga ketdik. Ikkinchi partiyamizga 7 dona tozasidan, bular ham pul yengil variantidan mana. Hammasi to'xi so'liq mana jonivorlar yeb-ichishlari mana zo'r. 2 dona ko'ki bor mana. 2 dona ko'ki, 5 dona sarig'i bor mana. Jonivorlar Xudo xohlasa zo'r. Bularni ham yeb-ichishlarini ko'ryapsizlar. Jonivorlar mana dumbalari mana. Hamma dumbalari bularniki ham zo'r, Xudo xohlasa. Mana. Bo'ylari 75 plus. Bittasiniki 70 plus, bitta oltitasiniki 75 plus jonivorlar mana. Hammasi zo'r. Hozir payda 7 dona. Bo'ylari 75 plus, garantiyalari bir haftagacha bor. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Buni narxi 3 700 000 so'mdan bo'lsa, dastavkasi ichida besplatно qilib yetkazib beramiz. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, yo'q bo'lsa biz keyin partiyalarimizga ketdik. Buni qaranglar. O'ta zo'r. Yo'q bo'lsa biz 3 partiyamizga ketdik. 3 partiyalarimizga ham mana ona bola variantlardan, ona bola to'xli variantlardan mana hop. Bu yerda 3 ta ona bola bor mana. 3 ta. Bitta Bu ona bola bor bitta bu. Ochamiz, ona bola. Keyin bu ona bola qani yo'q, xo'roz ona bola ekan, oq ekan. Keyin qani monos ona bola mana shunisi. Jonivorlar zo'r hammasi. Uchtasi ona bola. Zo'r hammasi, bitta oriqrog'i bor mana yerda, suyak ketdi buni. Mana. Mana shu yoqqa chiqib turgan ona bola, keyin bu oq dumba ona bola, keyin u ona bola qizildi bag'ida turgan ona bola. Mana jonivorlar. Ebishlarni ham ko'ryapsizlar, hammasi zo'r xudo xohlasa. Bo'ylari 75 plus. 80 ham bor, 75 plus ham bor. Bolalarni ham mana bitta mana mashalloh bolasini ham zo'r bolalar ham. Ona bolalarni hop narxiga kelsak, bir joyga olsa 6 million 400 ming so'mdan ozginadan kami bor. Telefon qilaversa, Xudo xohlasa bir joyga bo'lsa 6 million 400 dan tanlab olishga plus minuslari bor. Mana jonivorlar hammasi zo'r. Mana bolani ham qaranglar, mashalloh, quloq qaranglar. Zo'r hammasi. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Yo'qsa biz oxirgi partiyamizga, 4-partiyamizga ketdik. 4-partiyamizga bir dona liniyasi bor qo'chqorni zo'r oxirgisiga birinchi, ikkinchi, uchinchi partiyalarimizga qo'shiversa xotirjam bo'laveradigan variant. Mashalloh, yuzni qaranglar, oq yuzdan mana. Hali qo'zichoq hali bu. Quloqlari 21 santimetr. Yeb ichishini o'zlaring ko'ryapsizlar. Rangi zo'r qo'yilgan. Keyin qonlari ham mana oqdan mana. Qonlari ham oq. Dumbalari ham mana oqdan mana. Dumbalari oq. Yeb ichishini ko'ryapsizlar. Anchadan bir turibdi qo'chqor. Liniyasi shirokiy liniyadan. Buni kelgani. Xolos. Turishini qaranglar buni.